Yolg'on gapiryapsiz. Chetga oling mashinani. Nima uchun yolg'on gapiryapsiz? Mashina chetga. Qani body kamerangiz? Body kamera? Ha. Nima Chetga uchun? oling. Ha? Ishingiz nima? Mashina chetga oling. Ishingiz nima sizni? Kelib uryapsiz mashinani. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Man nima uchun qisqa Mashina kelib o'tib uryapsiz-ku, hurmatli fuqaro. Nima? Mashina kelib uryapsiz chetga. Qani, qani, qayerga urdim? Oling mashinani chetga. Qayerga urdim? Chetga oling mashinangizni. Qayerga urdim? Mashina chetga kiring. Qani mashina urilgan? Ana, Qani? ana. Qani urilgan? O ana urdi. Qani? Ana, Nima ana uchun yolg'on qarang. gapiryapsiz? Chetga oling mashinani. Nima uchun yolg'on gapiryapsiz? Mashina chetga Qani kiring. body kamerangiz? Body kamera? Ha. Sizdan hujjat so'ramayapman. Qo'lingizni Chetga oling bosib mashinani. Nima uchun qisib to'xtatyapsiz mani? Mashinani chetga olasizmi? Nima uchun to'xtatyapsiz mani qisib? Hozir aytaman.